Assalomu alaykum, mashina ishqibozlari, YouTube kuzatuvchilari. Mana bugun biz Namangan mashina bozoriga yetib kelganmiz. Zam maslahat olib yuribmiz. Xudo xolasa egalarini va arzonlarini sizlarga taqdim etishga harakat qilamiz. Videoni o'tkazmasdan ko'rib borishingizni tavsiya qilardim. Akalar, kanal yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying, sizlarni hech nima ketmaydi. Xudo xolasa bizdan chiqqan videolar birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasiz. Bo'lmasam akalar, ko'p gapirmasdan videorolikimizni boshladik. Mana akalar, xudo xolasa mana Namangan mashina bozoridan boshladik. Ushbu avtomobilimiz 1997-yilda ishlab chiqarilgan deb o'tilyapti. Aka, bunga ekkini polnisda ko'rib nimasini qo'yganmiz, kuzupini yo oldini ishirgansiz xolosmi? Ha, polni qo'yilgan, xudo xolasa. Avtomobilimizni 4 balon holatlari yap-yangi holatda mana 13 yumshoq balonlardan qo'yib qo'yilgan. Avtomobilimizning balonlarini ham bir ko'rib o'tinglar. Egalaridan ekan mana bakovoylarda davomishniklari ham bor. Xo'p, salon qismlarini ko'rib o'tamiz avtomobilimizni. Linolium qo'yilgan, ko'priklari ham o'rnida, mana oldilari ham juda ham yaxshi holatda turibdi avtomobilimizni. Xo'p, yurgan kilometri 360-800 000 km yuribdi, xo'p. Magnitofonlari bor. Mana tarbiyada qismlari ushbu avtomobilimizni, sidinalarimiz holatlari ham yaxshi. Aka, yurgan kilometri o'zinikimi yo almashtirilganmi? Xo'p. Gaz balonimiz 65 talik aka. Aka, suroqga o'tmagan gaz balonimizni? Gaz balonini suroqga o'tmagan deb o'tilyapti, xo'p bo'ladi. Hamma dokumentlari o'z joyida, xudo xolasa bek xavotir. Tayin ochishi bo'laradimi yo bekami bu? Ha, ochiq ekan. Xo'p, bo'la, mana avtomobilimizni tay holatlarini ko'rib o'tamiz. Taylari shuncha bo'lmagan, yaxshi holatda turibdi. Xudo xolasa aka, bexavotir o'zi mening yurgan mashina deb o'tilyapti. Xo'p, salonni mana ortidan ko'rinishlari, tomlariga ham chiroyli materiallardan tortib qo'yilgan. Aka, kraskalari qanaqa? Polni kraska bo'lgan. Xo'p, mos ovozlari? Motor korobka go'zal. Bexavotir aka, xudo xolasa, xo'p bo'la. Aka, endi buni narxini ayting chiroyli qilib. Ertalabda olaman, minaman degan odam shunday telefon qilib aka sizdan olib ketsin. 38 million kam bor. 38 million kam bor. Aka, xudo xolasa realni xaridorlar bilan naqiga 30 da atrofida gaplashaveramiz sal tevrog'i bilan. Kelishinaveradi, xudo xolasa. Matiz borlarga barter deb iloji? Yo'q. Faqat naqqa. Ha, Nexia 2, xo'p bo'ladi. Telefon raqamlaringiz? 90-li 973-24-08 raqamiga telefon qilib, akamizdan ertalabda batafsil ma'lumotini olasiz. Davom etamiz, o'tkazmasdan ko'rib borasizlar. Xudo xolasa barchasini dehqonlar qatoridan olyapmiz. Ushbu avtomobilimiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Nomerlari ham go'zal 071 raqamlari bilan. Avtomobilimizni 4 ta balon holatlari yap-yangi o'nak yumshoq balonlardan qo'yilgan. Rangi oppog'idan mana. Avtomobilimiz aka o'zlaringiznikimi? Egalaridan linolumlari bor, ko'priklari ham o'rnida, oldi holatlari mana avtomobilimizni. Tarbiyada qismlarini ham ko'rib o'tamiz. Xo'p, yurgan kilometr 370 000 km yuribdi. Aka, o'zini halol-a? Magnitofonlarimiz ishlaydimi? Ishlaydi deb o'tiradi. Sidinalarimiz holatlari ham go'zal, chiroyli materiallardan kiydirilgan. Xo'p, bo'ladi. Avtomobilimiz gaz bo'lgan, mana 65 talik temir. Ortidan ko'rinishi ushbu avtomobilimizni Lexus tem bilan emblemalari yopishtirilgan. Xo'p, orqasi bekiq ekan. Mana ortadan ko'rinishi va bu yondan ko'rinishlari avtomobilimizni. Akamizdan batafsil ma'lumotini bilib o'tamiz. Aka, avtomobilimiz kraskalari qanaqa? Kraska toza. Kraskalari toza. Xudo xolasa bexotir tekshirib olinaveradi. Oldi mana shu jabtomaydi ozgina betno bor. Kapalaydi. Kapalaydi. Aha, xo'p bo'ladi. Aka, endi motorda rasxodlari yo'qmi? Motorda ozgina bor. Ozgina rasxod. Xo'p, mos ovozi? Yo'q, yo'q. Xudo xolasa bexotir. Narxini ayting aka, chiroyli qilib. Xudo xolasa 5000 ozgina 5,5 ming kami bor aka. Xudo xolasa 5,5 ming atrofida gaplashaveramiz naqiga. Telefon raqamlaringiz? 99-li 301-00-88 raqamiga telefon qilib, agalarimizni ertalabda batafsil ma'lumotini olasiz. Biz namoz bir ishqibozlari, ushbu avtomobilimiz 2004-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, maloshni rangda. Nomerlari ham go'zal, 116 raqamlar bilan. Avtomobilimiz 4 ta balon holatlari, yap-yangi o'nak yumshoq balonlardan qo'yilgan. Mana holatlari. Salon qismlarini ko'rib o'tamiz avtomobilimizni. Aka, kraskalari qanaqa? 20% kraskasi bor. Oldilari ham yaxshi holatda turibdi. Mana tarbiyada qismlari avtomobilimizni. Yurgan kilometri 765 000 km yuribdi. Xo'p, magnitofonlari ham o'rnida. Sidinalarimiz holatlari ham mana yaxshi holatda, chiroyli qora chexollardan kiydirilgan. Aka, mashina o'zi minib yurgan mashinami? Xudo xolasa bexavotir aka. Xo'p, bo'la. Mana 65 talik gaz balonimiz ham o'rnida. Suroqlar o'tmagan aka. Mana ortadan ko'rinish ushbu avtomobilimizni ochiladimi? Ochilar ekan, tay holatlarini ham ko'rib o'tamiz endi birato'la. Xo'p, nasoslari ham yaxshi ekan. Taylari avtomobilimizda shuncha bo'lmagan, hatto yiliga qaraganda yaxshi holatda turibdi. Xo'p, bo'ladi. Aka, endi buni motorida rasxodlari? Rasxod yo'q, korobka, mos tem. Aha,
Xo'p, bo'la. 3-chi skorda ozgina ovozi bor korobkani. Atak motorda rasxodlar yo'q, mo'st ovoz yo'q. Xudo xolisa bexotir deb o'tilyap. Aka endi bu narxni aytgan aka chiroyli qilib o'ziga o'xshagan aka tikra qilaman degan aka olsin. 42. 42 kami bor. Kami bor. Aka xudo xolisa realni xaridorlar bilan 35 ta atrofida gaplashamiz. Naqigada endi aka. Shunaqa. Xo'p, bo'la. Telefon raqamlaringiz 99-li 033 49 33 raqamiga telefon qilib, mana akamizdan batafsil ma'lumotini olasiz. Xo'p, bo'ladi. Ko'rmaymiz, o'tkizmasdan ko'rib borasizlar. Mana Namanganda qor yog'ib turibdi. Ushbu avtomobilimiz 1997-yilda ishlab chiqarilgan. Avtomobilimiz 4 ta balon holatlari, 12 yumshoq balonlardan qo'yilgan. Yangi holatda turibdi mana. Xudo xolisa alishtirgan hojat yo'q, 1-2 yil mazza qilib mingani bo'laveradi. Xo'p, linolumlar qilingan, kobrilari bor, signallarimiz holatlari ham yaxshi holatda. Tarpeda qismlari avtomobilimizni rullari ham o'ziniki, yurgani 165 ming yurgan. Aka yurgani halolimi? O'ziniki deb o'tinglar. Xo'p, bo'ladi. Xo'p, magnitofonlari bor, TV'ga barlar qilib qo'yibdi. Aka orqasi ochiladimi? Ochiladi. Kraska yangi chiqdi, xolos. Xo'p, bo'ladi. Mana orqada kalonkalar bor. Aka Kenworthmi, Pioneermi? Pioneer kolonkalardan qo'yilgan. Orqa sidinlarimiz holatlari ham yaxshi holatda. Qayeridagi kraskasi? Krilodami yo oldidami? Bizdagilarni ham bir o'qing. Xo'p, bo'la. Aha. Deb turaga. Xo'p, aka uzr. Tarish kerakmi? Ay, yurendi. Yo'q, ha? Xo'p, aka mana yerda kraskasi bor, deyapsiz-a? Qolgan joyi xudo xolisa bexotir tekshirib turib olinaveradi. Mo'st ovozi yo'q. Motor korobka go'zal. Narxi qancha, aka? Aka bitta o'ziga o'xshagan yaxshi odam bo'lsin. Bo'lishini aytoring, yaqinroq qilib. Bo'lishi 3600 ga beramiz. 3600 ga beriladi. Xudo xolisa jichiga qo'yib beraveraman. Naqiga, xudo xolisa. Mashina o'zimizniki, tashlanibdiki. Aha, kelishinaveradi, xudo xolisa. Xo'p, bo'ladi. Telefon raqamlaringiz 94-li 278 688 688 raqamiga telefon qilib akalarimizdan batafsil ma'lumotini olasiz. O'zimiz xo'p, bo'ladi. Biz davom etamiz, o'tkizmasdan ko'rib borasizlar. Ushbu avtomobilimiz 2008-yilda ishlab chiqarilgan deb o'tilyapti. Mana avtomobilimizning oldidan ko'rinishlari. Nomerlari ham go'zal, 778 raqamlari bilan. Aka, nomerimizga generalni davenis berilaveradimi? Xo'p, chiroyli karpetlardan kirilgan. Xo'p, balon holatlarimiz ham yaxshi holatda turibdi. Salon qismlari avtomobilimizni linolum qilib qo'yilgan, kobrigi yo'q. Oldilarimiz ham mijiqlanmagan, yaxshi holatda turibdi. Tarpeda qismlari avtomobilimizni yurgan kilometri 785 ming yurgan. Magnitofonlari bor, sidinalarimiz holatlari ham yaxshi holatda. Va tom holatlari avtomobilimizni. Aka, gaz roylari o'tmaganmi? Gaz balonimiz 65 talik o'z o'rnida. Mana ortidan ko'rinishlari shu avtomobilimizni. Akalar, xo'p, tay holatlarini ham ko'rib o'tamiz. Avtomobilimizni tay holatlari shunga bo'lmagan, yaxshi holatda turibdi. Ideyaga qaraganda haqiqatda yaxshi holatda turibdi, lekin. Xo'p, salon ortidan ko'rinishlari shu avtomobilimizni. Aka, buni kraskalari qanaqa? Aha, bu toshni ko'rsatiladi deb o'tilyapti kraskalarini. Kapalaydi. Kapalaydi, mana shunday eshikdan bo'lgan. Aha. Ishqalanganiga jicha sepilgan. O'ziniki, hop, sollaydi, almashmaydi. Aha. 10 ming yurgan mashina, ha, aka buni. Motor korobka go'zal. Tamam. Mo'st ovozi yo'q. Aka, endi buni narxini ham aka chiroyli qilib ayting. O'ziga o'xshagan yaxshi odam minsin aka. 5200 deyapman. 5200. Kami bor. 5000 dan tushib beramiz. 5000 dan tushib beringlar. Aka, xudo xolisa, realni xaridorlardan naqiga. 4.5 atrofida gaplashib ko'ramiz. Necha tevarog'i bilan? Xo'p, bo'la. Aka, matizi borga bartirdichi. Kelishini o'rada. Telefon raqamlaringiz 99-li 397 07 11 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotini olasiz. Aka, varianti ham iloji bormi yetmay qolganligi? 15 kun 20 kunga ajdanaqa qilib beriladi, xudo xolasa. Aka, biz ushbu avtomobilimiz 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Bu avtomobilimiz mana dehqonlardan. Xo'p, avtomobilimiz 4 ta balon holatlari, 12 yumshoq balonlardan qo'yilgan. Menimcha to'rtalasi ham yangi holatda. Xo'p, makavoylarda dababishni yana qo'shimchalari bor avtomobilimizni. Egalaridan o'zlarimiz minib yurgan mashina deb o'tilyapti. Oldilari mijiqlanmagan, yaxshi holatda turibdi. Linolum qilingan, kobrilar yap yangi holatda. Xo'p, sidinalarga mana qoracha xonlar kiydirilgan. Mana orqa qismlari avtomobilimiz, u orqada kalpaklari ham bor ekan, xudo xolasa. Xo'p, rullar o'ziniki. Yurgan kilometrimiz 530 5000 km yurgan, magnitofoni bor. Tarpedalarning ustiga mana chiroyli chexollardan tashlangan. Mana sidinalarimizda orqa holatlarini ham ko'rib o'tamiz. Agar uda xolasa, mashina o'zlaringizdan bexotir aka. Xo'p, bo'ladi. 65 talik gaz balonimiz aka surovga o'tmagani? Xo'p, bo'la. Mana avtomobilimizdan ortidan ko'ringani, yangi qo'yilgan, surovga o'tmagan deb o'tilyapti. Bu yondan ko'rinishlari ushbu avtomobilimizni. Orqasi ochiladimi-ki?
Onay neyim görüyorum? Nişap bu. Hava vaftan bilimiz tayyak halatları güzel. Çünkü bu mege. Yaş halat durup demene. Yon çay kısımları vaftan bilimizini. Ay ya şu udara gelme bu. Buna kalsın birinci metri uçular. Yengilerden buna bu meyaz kalsın. Aki endi buni kraskalarimdan tanishtiring aka bizni. Kraskasi bitta ikkita jetta va xolos. Atak strashniy emas. Strashniy. Xo'p, bular mos ovozi. Zadni mosda jetcha va karobkalar hamma yo'q. Aha, yaxshi, xudo xolos. Xo'p, bular narxini ayting aka, endi yaxshi qilib. 5000 kam bor xudo xolos. Aka realni xaridorlar bilan naqiga? 4.5 ta atrofda gaplashaveramizmi? Jetcha deb atrofda gaplashamiz. Atrofida kelishni nursin. Xo'p, bular. Aka Matiz bolalarga barcha iloji? Yo'q. Faqat naqqa. Telefon raqamlaringiz? 91 li 605 655 51 52 raqamiga telefon qilib akalarimizdan batafsil ma'lumotini olasiz. Davom etamiz. O'tkizmasdan ko'rib boraverasizlar. Ushbu avtomobilimiz 2006 yilda ishlab chiqarilgan deb o'tilyapti. Malushni rangda. Avtomobilimiz 4 ta balon holatlari ham o'nak yumsha balonlardan qo'yilgan. Akalarimiz aytayapti, xo'p, variant ham iloji bor deb o'tilyapti. Batterga ham, balon holatlarimiz ham yangi holatda turibdi. Salon qismlarini ko'rib o'tamiz avtomobilimizni. Mana oldilarining holatlari ham yaxshi holatda. Torpeda qismlari avtomobilimizni. Xo'p, yurgan kilometrimiz 344 ming kilometr yuribdi. Magnitofonimiz ishlaydi aka. Tarpeda qismlari avtomobilimizni sidinalarga ko'ja aralash materiallardan chig'ol qilib kiydirilgan. Xo'p, gaz balonimiz 65 talik. O'z o'rnida. Mana ortidan ko'rinishi ushbu avtomobilimizni. Oo! Ha, temir deb o'tilyapti aka. Gaz balonimiz 65 talik deyapti aka. Xo'p, taylari mana shunga bo'lib qo'yibdi. Holati yaxshi holatda. A, mashina polni shunga bo'lganmi? Avtomobilimiz polni shumkada ekan. Xo'p, bo'ladi. Endi akamizdan batafsil ma'lumotini olamiz. Aka, endi buni kraskalari qanaqa? Kraska ikkita krilda bor xolos, orqada. Qolgan joyini bexavotir tekshirib olinaverar. Mosta korobkada motorlar go'zal, xudosi. Narxini ham ayting aka, go'zal qilib bu. 4.5 ming. Kam bor xudo xolasi. Xo'p, bo'ladi. Ayilar 2006 aytib o'tdimmi aka? Xo'p, aka. Aka, endi buni qancha puli bor odamga variant qilib beramiz? 2000 bersin. 3000 bersa bankdan ham beraveramiz, kredit yo'q. Ha, tushunarli. Matiz bolalarga barter iloji? Yo'q, Matizdan boshqa mashinaga libbi mana bu. Bo'ldi aka, kelishni noroq xudo xolasa, xo'p bo'la. Nexia bormi, boshqa bormi? Aha. Xudo xolasa pastyani mashinalar bo'lasizlarda. Telefon raqamlaringiz? Pechka, mechka, hamma yerda. Hamma yo'q, javob ishlaydi, xudo xolasa. Behos, kirani qilish kerak bo'ldi. Yo'q, kira ham chiqmagan, u biladi nima bo'lishini. Xo'p, bo'la. Telefon raqamlaringiz? Benzinga ham yuradi mashina. Benzinga ham yuradi. Tayyor qilib qo'yibsizlar mashina. Telefon raqamlaringiz? 94-li 270 15 14 raqamiga telefon qiling, mana akamizdan batafsil ma'lumotini olasiz. Tamiz davom etamiz. Mana yangi yilga qorbobo bo'lib yunaman degan akalarimizga ushbu avtomobilimiz 1999-yilda ishlab chiqarilgan deb o'tilyapti avtomobilimizni. Balon holatlari yap yangi holatda, o'n yumshoq balonlardan qo'yilgan holat ham yaxshi holatda. Xo'p, salon qismlari avtomobilimizni. Xo'p, bo'ladi. Xo'p, avtomobilimiz mana oldi holatlari yiliga qaraganda endi bo'limining holatda mana oldilariga archalardan tashlangan. Xo'p, avtomobilimizni yurgan kilometriga keladigan bo'lsak, xo'p, 577 ming kilometr yuribdi. Xo'p, magnitofonlari bor, barlari bor, sidinalarimiz holatlari ham yaxshi holatda va tom qismlari avtomobilimizni. Bu avtomobilimiz olib sotarlardan ekan, akalarimiz tirichilikda deb o'tilyapti. Bexavotir nomerlarimizga telefon qilinsa, yana boshqa mashinalar ham berilaveradi. Deyilyapti. Orqasini ochish iloji yo'q ekan. Nomerlari ham go'zal 094 raqamlari bilan. Mana avtomobilimizni bu yondan ko'rinishi. Akamizdan hozir buni ham batafsil ma'lumotini olib o'tamiz. Aka, buni kraskalari endi polniy bo'lgan. Xo'p, bo'ladi. Asosiysi motor korobkalar go'zal. Xo'p, bo'ladi. Narxi qancha? Narxi 35 million. 35 million kam bor aka. Xo'p, bo'ladi. Realni xaridorlar bilan aka 30 atrofida gaplashaveramiz. Xo'p, bo'ladi. Telefon raqamlaringiz? Cho'chqada mazursa pul berib ham gaplashaveramiz. Bo'ldi gapi. Cho'chqaning ustiga ham pul berib gaplashaveramiz deb o'tilyapti. Telefon raqamlaringiz? 93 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
0309 raqamiga telefon qilib, akamalarimizdan batafsil ma'lumotini olasiz. Ushbu avtomobilimiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Avtomobilimizning oldidan ko'rinishlari mana shu rangda. Avtomobilimizning to'rtta balon holatlari ham go'zal, yap-yangi holatda o'ndi chumcha balonlardan qo'yilgan, mana chiroyli kalpaklar bilan. Egalaridan ekan ushbu avtomobilimiz ham mana. Xo'p, nilonim qilingan kobrilari bor avtomobilimizga daji pultlargacha o'rnatilgan. Tarpedalar ustiga mana chiroyli chexollardan tashlab qo'yilibdi. Yurgan kilometri aka qancha? 85 ming kilometr yurgan. Magnitofonlari o'rnida. Xo'p, mana oldilari ham jig'lanmagan, juda ham yaxshi holatda turibdi. Avtomobilimiz gaz bo'lgan.
65 TL'lik o zorunda. Ben avtomobilimizin ortadan görünüşleri. Hakemiz uzun bin gene. 85 bin 2009 yıl maaşına bölecek burada. Her şey zoru. O pekholatlarını körüp ötemiz avtomobilimizin. Taylar hem vahşi zor halat durdu. Atak şumke bu megen. Bana yan çak kısımları hem cüda hem yakışık halatı da. Sidinelerimiz berçesi. O çıralı çikoller bulan kidirilgen. Orka oynalarda perdeler hem var. Hop buladı. Bana bu yandan görünüşler. Ege maaşını oyuzdik ya. Oyuz mini yürgen maaşını. Aha. Kraskeler kanı kayke bunu. Top toza. Bir havadıra teşhir tırvalını uğra. Motor körübke. Güzel. Mustafa azı ege yok mu? Hop buladı. Narh kanı çeke? 5 yer. 5 yer. Kim var ege kutu halası? Peki realni har dollar bilan naqiga 5 ta atrofida gaplashib o'ramizmi? Telefon raqamlaringiz? Okay, hop bo'ladi. Aka telefon raqamlaringizni berib yuborasizmi? 99 99li 020 39 19 raqamiga telefon qiling, mana akamizdan batafsil ma'lumotini olasiz. Biz davom etamiz, xudo xolasa ushbu avtomobilimiz 1997-yilda ishlab chiqarilgan deb o'tilyapti. Egalaridan o'zlari minib yurgan mashina ekan. Xo'p, avtomobilimizni baka o'ylardi, men damavishlik, xo'p, kichkinalardan ham o'rnatib qo'ygan chiroyli qilib. Avtomobilimizni balon holatlari, to'rtalasi ham bunday yumshoq balonlardan qo'yilgan holatlari ham juda ham yaxshi holat turibdi. Xo'p, avtomobilimiz salon qismlarini ko'rib o'tamiz. O'tiravering aka. Xo'p bo'la. Linoleum qilingan kobrilari ham o'rnida. Avtomobilimiz mana tarpeda qismlari, tarpedalar ustiga ham chiroyli chexollardan tashlangan. Yurgan kilometri 975 ming yurgan. Magnitofonlarimiz ishlab turibdi avtomobilimizni. Barlaq qo'yilgan. Xo'p bo'ladi. Sidinlarimiz ustiga mana chiroyli qora chexollardan kidirilgan. U orqalarda pardalarigacha bor avtomobilimizni. Aka gazli suruvlar o'tmaganmi? Xo'p bo'la. Mos karobkalar ham jim, xudo xolasa bexavotir deb o'tilyapti. Mana ortidan ko'rinishlar ushbu avtomobilimizni. Aka nomerga girinani davernisti iloji bormi? Nomerga girinani davernisti iloji bormi? O'zim bu nomimda. Xo'p bo'la. Hamma yo'q kelishini nora. Xo'p bo'la. Tay holatlarini ko'rib o'tamiz avtomobilimizni. Shumka bo'lgan, mana chiroyli holat turibdi. Ustalati bosib qo'yilgan. Xo'p bo'la. Aka motor korobka qanaqa? Xudo xolasa bexavotir aka. Uyalib qolmaymiz. Narxini ayting aka, buni chiroyli qilib. 35 million. 35 million kam bor aka, xudo xolasa. Chiqib beraman. Aka realni har dollarga naqiy 30 atrofida gaplashaveramizmi? 30 da gaplashaveramiz. Xo'p bo'ladi. Telefon raqamlaringiz? 99 li 981 54 54 raqamiga telefon qiling, mana akamizdan ertalabda batafsil ma'lumotini olasiz. Biz davom etamiz, o'tkizmasdan ko'rib boraverasizlar. Ushbu avtomobilimiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan deb o'tilyapti. Avtomobilimiz maloshin rangda. Xo'p, mana Lexus deb belgilaridan yopishtirilgan. Aka nomerimiz, hujjatlar shu yerda bitta o'radimi? Shu yerda bitta, xudo xolasa. Avtomobilimiz to'rtta balon holatlari ham o'nak yumshoq balonlardan qo'yilgan holati yaxshi holatda. Xo'p, salonlarni ko'rib o'tamiz. Linoleum qilib qo'yilgan, ko'brik yo'q. Oldilari ham mana jig'lanmagan, yaxshi holatda turibdi. Rapparadnoy. O, go'zal ekan bu. 527 ming km yurgan o'zini xoloqli. Sidinalarga mana chiroyli salafallardan kiydirilgan. Magnitofoni bor. Ishlaydi mana magnitofonimiz. Magnitofon yaxshi ishlaydi. Xo'p bo'la. Gaz rollar o'tmagan aka. Xo'p bo'la. 65 talik gaz balonlarimiz temir o'z o'rnida. Mana avtomobilimizning ortidan ko'rinishlari. Xo'p, tay holatlarini ham ko'rib o'tamiz, birato'la. Avtomobilimiz taylari ham go'zal holatda turibdi mana. Shunga qilinmagan, bexavotir, ishonarli mashina deb o'tilyapti. Xo'p, kraskalarini ham radnoy deyilyapti. Xo'p, akamizdan endi batafsil ma'lumotini bilib o'tamiz. Aka, endi buni motorlarda rasxodlari yo'q-a, xudo xolasa, bexavotir. Narxi qancha aka buni? Narxi 5 mingcha kam bor. 5 mingcha kam bor. Aka, xudo xolasa, ya'ni xaridorlar bilan naqiga 4.5 ta atrofida gaplashaveramizmi? Necha tevar oldi? Xo'p bo'ladi. Telefon raqamlaringiz? 99 li 919 29 67 67 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotini olasiz. Akamiz, davom etamiz akalar. Ushbu avtomobilimiz yili necha? 2004-yilda ishlab chiqarilgan. Avtomobilimiz to'rtta balon holatlari yap yangi holatda, o'nak yumshoq balonlardan qo'yilgan. Yo, 13mi aka? 12 bu. Xo'p bo'ladi. Salon qismlari avtomobilimizdan. Linoleumlari bor, ko'prigi yo'q. Oldilari ham yaxshi holatda turibdi mana avtomobilimizni. Xo'p, tarpeda qismlari. Yurgan kilometri 484 ming kilometr yuribdi. Magnitofonlari bor. Sidinalarimiz holatlari zavodskiy holatda. Mana tom qismlari avtomobilimizni. Aka, buni ham gazli suruvlar o'tmaganmi? Bexavotir, xudo xolasa. Xo'p bo'ladi. Gaz balonlarimiz 65 talik o'z o'rnida. Mana ortidan ko'rinishi. Nomerga girinani davernisi iloji bormi? Xo'p bo'la, kirdi. Qo'shningizdan oson bitadi aka. Yo'q, zo'r gap bo'ldi ana. Qo'shningizdan zo'r gap oson bitadi deb o'tilyapti. Holatlari yaxshi, shunga bo'lmagan. Xudo xolasa, buni kraskalari qanaqa aka? 10-15.
10% sonra. 10% kreskesi var. Bir havatır teşhir turu alın oraya. Evet. Motor köröpkeler güzel. Yok. Mustavazı. Yok. Hop böyle. Narkı kança yine? Narkı 45 milyon. 45 milyon kemi var. Ya çık çık. Hop böyle. Telefon rakamlarıyız? 99'li. 981. 951. Elektor rakamına telefon kılın. Akamızdan batasılı malumatını alas. Akam kudu alasa bu eğer satılık veti ediyorum olsa yine başka maşinalar kilişini uğradı mı? Hop böyle. Maşinalar bular kankalarımızda. Hop böyle. Devam etmemiz. Uşbu avtomobilimiz 2012 yılda işlep çıkarılgandı bu türlü. Ha, 2014 mü bu? 2014 ki. Avtomobilimiz balon halatları, hop, zavatski halatlar, lekin halatları yaşı. 10-15% kraskası bordu bu türlü avtomobilimizin. Oldu arkası bütündü bu türlü. Tay halatları hem yaşı, şumke bulmayan güzel halat türüptü. Bana salonun ortadan görünüşler uşbu avtomobilimizin. Peki bunun mostlarda ovası yok mu? Hiç yetti avazı yoktu bu türlü. Ben avtomobilimizin olduğundan görünüşleri. Otagan ne avazı? Otagan ne avazı dedi bana. Hop böyle salon kısımları avtomobilimizin. Lidon koyulgen köprük yok. Oldular hem cüda hem yaş kalatta mıcıklanmayan bu türüpsü. Bana sidinelerimiz kalatları. Yürgen kilometre 356 bin kilometre yürgen terpede kısımları, manitaforları işlep türüptü bunu. Hop bo'ladi. Motorda rasxodlar yo'q aka. Hop, oladi yuminadi. Buni narxi qancha? Bu 5800 bu. 5800 kami bor aka, xudo xolasi. Ya'ni har doimlarni to'rayam, 5.5 ni pastga gaplashaveramiz. Gaplashamiz. Hop bo'la. Bunga telefon raqamlari qanaqa? 99. 99 lik. 981. 981. 54 54. Elektor raqamiga telefon qiling, akalarimizdan batafsil ma'lumotini olasiz.